Qadirdonlar, assalomu alaykum aziz yaxshilar. Ko'rib turganingizdek, yanvardagi tabriklaymiz. Bugun 16 fevral 2023 yil sayram diyorini ko'kterak dahasidamiz. Farzandlarni mehribon adajonisi Mirzahmat akamiz bugun yana bir bor farzandlari nomidan uzoqda bo'lishlariga qaramasdan Mamirjon akam nomidan, Sobirjon o'g'illari nomidan chol qilib tabriklashga tashrif buyurganmiz. Bugun adamimizni xursand qilamiz, ko'ngillarini ko'taramiz. Bugun mana inshaalloh qonishi xonadonga bir emas, ikki emas, uchinchi marta tashrif buyuryapmiz. Haqiqatan ham farzandlar e'zozda bardoqlashar ekan, bugun mana shunday adajonimizni xursand qilib ketsangiz, tabriklab ketsangiz deb. Shunday ekan, bugun imkon qadar Alloh qodir qilgancha xursand qilamiz, ko'ngillarni ko'taramiz. Va yana bitta sirni sizlarga oldindan aytib qo'yay, bugun adajonimizga farzandlari nomidan umra safariga yo'llanmalar beramiz. Demak, kuzatishda davom etinglar. Adajonimizni, onamizni umrlari uzoq bo'lsin. Xonadonda mana shunday yaxshi kunlar, xursandchiliklar arimasin. Assalomu alaykum, yana bir kere assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Bezovta qilmadikmi? Hammaga xayrli kech va yaxshi kayfiyat, yoqimli ishlarga tilab qolamiz. Xonadonning aziz mehmonlari xush kelibsizlar. Mirzahmat aka salomatmisiz? Shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Kech bo'lishiga qaramasdan yana sizni tabriklashga, xursand qilishga keldik. Mehmonlarimiz bilan bitta qarsak bilan og'amni tabriklab qo'yinglar. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Olayni yana ozgina bezovta qilmayin sizni. Maylimi qoshimga taklif qilsam? Yo'q, o'tir deydi. İkinci marta, üçüncü marta geliyordu, mehmanda bir okuldu, kastaya bir okuldu, otur da yaptı. Gelin kendi karşıma, yani özünüzü bırakın, yoluyorum, hemen siz içine koy gelsin. Siz de karşıya şu an durasınlar, bu zafada gelin, kurmadık. Assalamu aleyküm. Salamat mısınız? Solgen günü izin bari, ibusun. Anam kanı, ana canım. Gelin. Yani anam yani bir sada akıl yapıp bizim inkarra özür. Cennet ayakları aslında bugün mihriban ana canım. Ada canısını aldı ki bize bir mala var hemen deyip diyor anam. Gelin. Anam muhurmadı gen bir de karşı şarkı koydular. Kaç anam muhurmadı gen. Assalamu aleyküm, salamat mısınız? Ben canıyız sağ mı? Ailedeki hursançilik mübarek olsun. Mirzahmat'a Hacı Rabbim. Tolgan kuningiz muborak bo'lsin. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Yana sizni tabriklashga keldik, yana xursand qilishga keldik. Faqat bilasizmi kim nomidan kelganimizni? Kim nomidan keldik? Shvetsiyadan bo'lsa kerak. Toppa to'g'ri. Bitta qarsak ish olib qo'yasizlar, haqiqatan ham. Uzoqda bo'lishariga qaramasdan, Mamirjon akam, shu yerdagi Sobirjon do'stimiz va barcha qizlar, kuyovlar, kelinlar nomidan bugun sizni tabriklashga keldik. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Mamirjon akamiz bilan gaplashdik. Bugun adamni tug'ilgan kuni. Bugun bizani xonadonda o'zgacha bir bayram, lekin bir tomonda xursand bo'lsam, bir tomonda esa xafa bo'lib turibman, sababi adamni mana shunday shukrona kunlarida qoshida emasman. Adam bilan onam juda ham qattiq sog'indim. Bizani baxtimizga hamisha sog' bo'lsin. Uyimizni nuri, uyimizni fayzi bizani ota-onamiz. Vaqtimizga hamisha sog' bo'lib dunyo turguncha tursinlar. Qanaqa yaxshi niyatlarimiz, tilaklarimiz bo'lsa, bu hamma-hammasi ota-onamga. Bor yo'g'imiz ota-onamniki. Vaqtimizga hamisha sog' bo'lsin deb sizlarni tabriklayapti. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Chin yurakdan sizni tabriklaymiz va shu o'rinda farzandlar nomidan, Mamirjon akam nomidan, qizlaringiz nomidan chiroyli bir sovg'alarni taqdim qilamiz. Olib kelinglar. Mirzahmat akamning sovg'alari va ona jonimga chiroyli gullarni olib kelasizlar. Mana Mamirjon akam o'zlari uzoqda bo'lishariga qaramasdan ko'rib turgan ekan, tanjonlari sog' bo'lsin. Sayramda alangali salom. Bugun mana diyorimizdagi eng oldi doktorlarni biri, xonadonning aziz mehmonlari ekan, Jamol akamiz ko'rib quvonib turibmiz. Mana shu diyorimizni faxri bo'lgan insonlar hammasi bugun xonadonning aziz va qadrli mehmonlari. Barchalar yana bir karra xonadon egalari nomidan barchalarga xush kelibsizlar deymiz. Va sovg'alarni, onajonimga gullarni, og'amga chiroyli bir sovg'alarni taqdim qilamiz. Qarsaklar bilan qo'llab turasizlar albatta. Xizmatida parvonaman, ikki dunyo saodatim, roziligim olayman. Ular uchun yagonaman. Xizmatida parvonaman, ikki dunyo saodatim. Sarvar muborak bo'lsin, sovg'alar muborak bo'lsin. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Bu oddiy sovg'a emas. Men kimlarni berib qo'ysam, maylimi?
bu içide her doyum buna kadar sağlıkların içinde Kur'an kitabı bulur. Lekin bugün ada canım nasip kısa, ada canım hacge borsa, inşallah umrege borsa. Bana şu kitabını okusayız, şu umrede yürgenday, Madinada yürgenday bulur. Çünkü ki acayip bir bana şuna özge khas, özge mas bugün acayip bir kitabı Özbektilede ada canım gidip siz getenlerse Tolgen Külingis mübareği bulsun. Karsıyla bilen tebrikler bu koyaslar. Tan canı sağ olsun. Selam dünya turgunca turgun. Ak koysayla buladı kollardan ha? Ağır ağır. Ağamız kıynaş yok. Şükranlı gününüz mübarek olsun. Ötken gelge tabriklerde kulağımızda kagen narsa, yakışı niyetler. Bu en birinci geldi anamın niyetleri oldu. Hüddü şu yerde, hüddü bana şu yerde tabriklegen de benim cüftü halalım, yerdeki fariştem, osmondaki ayım, uyumlu torudaki begim degendi. Bunday maktabı her kanaka erkekim layık bolu yürmeydi. Bana şimdi böyle maktablarla layık insan bu Mirza Ahmet Agam oladı. Her daim bana şimdi farzandlarını izazıda, ardağıda bu bir sizge nasip kısın. Bana şu yıllar devamında balam çakam deyip ularını katta kıyaslar yetmegende yine nabire çabirelerini evarelerini katta kılıp bana şimdi rahatını koruyorken insan bu sizler bolestler. Birinci tabrik ekigende yaxşı niyetler kıyandık inşallah diğerli hamısı bana icabat buldu. Ondan ki anamı tabrikleşke geldik. Onam tabrikleşke kelganda bir narsa yodimda, onamga umraga sertifikat beramiz deganda farzandlaringiz Dilmira opamiz ham Allohim bizlarni ham chaqirsaydi qani edi, men ham birga borsam degan ekan niyatga gap katta ekanda Allohim nasib qilib birgalikda borib keldinglar. Hojona bo'libsiz, tanjon hisob bo'lsin. O'zimiz sertifikatlarni taqdim qildik. İnşallah har bir mehmonga mana shunday Allohning baytlariga borish nasib qilsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Ma'murjon akam nomidan barcha farzandlar nomidan sizlarni tabriklaymiz va ijozat bersanglar, ana shu farzandlar nomidan navbatdagi misralarni sizlarga o'qib bersak. Adajonimga va onajonimga deb yozib qo'yishdi. Siz men uchun jannatimsiz. Siz Madina. Dunyolarga alishmasman. Sizsiz mening xazinam. Baxtim to'kkas. Men birodan emasman kam, duo qilib tursa bo'ldi ota-onam, sog' salomat yursa bo'ldi ota-onam. Siz bilan tor kulbam menga qasr go'yo. Siz bor aqlim, tanim, qalbim ko'rdi ziyo. Shukr sizga farzand qildi qodir xudo. Sizga loyiq farzand bo'lay ota-onam. Sizga dildan xizmat qilay ota-onam. Necha yillar tinmadingiz chekib zahmat. Halol rizq ro'z topdingiz qilib mehnat. Qarzim ado etmayim qancha qilmay xizmat. Bizga shunday o'rnak bo'lgan ota-onam. Barchamizni, hammamizni birdek suygan ota-onam deb sizlarni tabriklayapti. Qarsilarni ayamaysizlar. Farzandlarni hamisha baxtiga sog' bo'linglar, omon bo'linglar, dunyo turguncha turinglar. O'tgan safar ammalarning yaxshi niyatlari quloqimizda chalim turibdi. Bizlarni akajonimiz, bizlarga ham akamiz, ham og'amiz, ham adamimizdek, onamizdek bo'lib har doim yaxshi yomon kunlarimizda boshimizda parvona bo'ladigan nasihatlarni aymaydigan inson deb ilohim mana shu yaqinlar, bag'ri jigarlar, ukalaringizni, singillaringizni baxtiga hamisha sog' bo'ling, dunyo turguncha turing. Hamma yaxshi niyatlarni bugun sizga tilab qolamiz. Va shu o'rinda nabiralar nomidan navbatdagi sovg'alarni taqdim qilsak. Olib kelinglar sarpolarni, nabiralari ham chiroyli qilib dodasini tabriklab qo'yadi. Danagidan mag'zi shirin deydi. Tanjoning sog' bo'lsin. Ana. Menimcha bu buferga bergan pullaringizni yig'ib olib kelgan o'zlari. Sog' bo'linglar. Quchoqlab qo'ymaysam dodanglarni, quchoqlab qo'yinglar bitta, ha? Kelinglar. Quchoqlab yuzlarda o'pib qo'yinglar. Ana. Sog' bo'lsinlar. Umrlar uzoq bo'lsin ilohim. Başım koyay payingizga. Siz bunga, sizlar bunga loyiq insonsizlar. İlohim mana shu nabiralarni, evaralarni ham to'ylarda bosh-qosh bo'lib duolar bilan qo'llab-quvvatlab turish sizlarga nasib qilsin. Mirza Ahmad aka, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. O'tgan gali sizlarga yaxshi niyat qilganda esingizda bo'lsa, halol mehnat qilgan qo'llaringiz, onamning qo'llari tillo taqinchoqlar bilan bezalib tursin deb tillo taqinchoqlar taqqan edik. O'zingiz o'zimiz bilamiz, bu yerda hamma biladi siz zavodda ishlagansiz. Undan keyin mana shu xalq xizmatida bo'lgan hozirgi kunda ham mana shu xalqni pomidor badringlar bilan ta'minlab parningiz bor, tadbirkorchilik qilasiz. Aytmoqchi bo'lganim, butun umringizni mehnatga bag'ishlagan insonsiz.
Ana endi bugün hamma farzandlarni niyati, Ma'murjon akam niyati, Sabirjon do'stim niyati, halol mehnat qilgan qo'llari adajonimi, halol yerlardan yurgan, halol mehnat qilib yurgan qadamlari ana endi Allohning bayti bo'lgan Makka-yu Madinani bossin deb farzandlar tomonidan Atlas Turizm firmasi tomonidan og'amizga umra safariga yo'llama taqdim qilamiz. Qarsilar bilan qo'llab turamiz. Marhamat, olib keling. Sabirjon do'stimiz tomonidan, ha? Qarsilar bilan omad mendan bo'lma xafa, ranjumagin yuzingni bura. Qarsilar, qarsilama bo'lish kerak mehmonlarimiz. Mana sumkachalar, ehromlari hamma-hammaligi siz uchun. İnşallah mana tayyorgarlik ko'rishga ham inshaalloh vaqt bor ekan 27 aprel kuni Shavval ro'zasidagi 15 kunlik umra safari deb yozib qo'yibdi inshaalloh mana shu diyorimizdagi domlalar bilan boshchiligida inshaalloh mana shunday umra safariga borish nasib qilsin. Tan joni sog' bo'lsin. O'tgan safar onam qo'rqqandi, oyog'im og'riydi, men qanday qilib borib kelaman degan, mana borib kelganini o'zlari bilmay qoldi. İnşallah ana endi sizga ham borib kelish, Ka'baniga qarab turib, Ka'ban qoshida namozlar o'qish, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ravzalarga kirib duolar qilib, nabiralar haqqiga, farzandlar haqqiga duolar qilish nasib qilsin inshaalloh. Bugun farzandlar sizga qanaqa hurmat iltifot ko'rsatayotgan bo'lsa, vaqti kelib, zamoni kelib o'zlarining farzandlaridan ming kara bo'lib qaytsin inshaalloh. Onam bilan birgalikda endi katta hajarga borib kelish nasib qilsin umra safaridan keyin nasib bo'lsa. To'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Chin yurakdan tabriklaymiz. Mirzahmad aka farzandlarning qalbidagi niyatlarini, istaklarini imkon qadar Alloh qodir qilgancha men sizga yetkazishga harakat qildim. Bitta qarsich olib qo'yasizlar. Bitta qarsich olib qo'yishga arziydigan narsa. Yaqinlar bilan, bag'ri jigarlar bilan nasib bo'lsa borib kelish nasib qilsin. Ana endi yaqinlarga, mehmonlarga, farzandlarga, uzoqdagi Ma'murjon akamga, qolaversa Koreyadagi nabiralar Ilhomjon murojaatlarga ham yaxshi niyatlaringizni izhor qilib qo'ysangiz, men so'zni sizga bersam, marhamat. Hammanglarga rahmat, hurmat qilib kelganlar uchun. Bitta qarsak bo'lish kerak shu yerda. Ikki og'izli so'z, lekin zamirida qancha ma'nolar yotibdi, to'g'rimi? Shuni ekan. Ha. Sog' bo'ling. Ana endi onajon, o'zingiz og'amni chiroyli qilib tabriklab qo'ying. O'tgandagi ta'riflarni eshitib o'zimiz ham lol qolgandik. Ana endi hammani lol qoldiradigan niyatlar faqat sizdan bo'ladi. Dilmira opamni hamkasblari bilan ham gaplashib qoldimda. Dilmira opamizni bizlarni mana shu kollektivimiz Oyjonsi juda ham yaxshi duolar qiladi, yaxshi niyatlarni juda ham zo'r aytadi dedi. Shuning uchun bugun yana bir kere mana shu yaxshi niyatlarni guvohi bo'lamiz nasib bo'lsa. Marhamat. Oilani farishtasi, farzandlarni mehribon Oyjonisiga so'z. Assalomu alaykum. Xonadonimizning eng yaqin yaqinlari o'tiribdi mana shu oq dasturxonlarning tepasida. Ilohim hamma sağ bo'linglar. Hamma adamlarga adamimizni bugun tug'ilgan kunlari ekan. Shodiyona kuni, Muhammadimga ummat bo'lgan kuni. Allohim yoshingizga yoshlar qo'shilsin. Tani joningiz sog' bo'lsin. Alloh berdi bizlarga shuncha nevara ballarni. Xudoy ularni to'ylarini ko'rishda ham duo qilib o'tirishlarini Allohim nasib qilsin. Qan mashharda bir imkon bo'lsa cennetke bittesini alıp git dese. Hiç oylanmaya yüzlenerdim sizge. Dedesi ben deyip. Kevser sularını verse sizge tutar mı? Her sayası da birge durar mı? Surat köprü gidenen birge ötsem deyim. Cennetke nasip etse birge kirsem deyim. Edesi aman bom. Bağrınızga şükür. Sağ bom. Kaytattım. Allah'ım artırganda hiç ikkilemesizin tallagan bular edim. Rahmet, hemmenlerge rahmet. Mette mende apacanlarım oturuptu, singilcanlarım oturuptu, avsullarım oturuptu. Hemmenlerge rahmet. Hemmenlerine barınlarga şükür. Teninler sağ olsun. Yine gene meşru öğelerde oturuşunu hemmemizge nesip kusun. Allah'ım ya şükürlerde hemmemizini cemlesin. Uzak ötken yılı etip sen anamı yuvardım, indi atam niyem yuvarışım gerek, ferzendlik bürçüm deyip. Huda halasına sen ne baksan, Allah şunu kaytaradı. Erte huda halasına balların seniyem, hac, umre hacilerge
kette harcılarına yuvarışın Allah nasip kusun kelinin bilen bir yerlikte. Hüdaya tenin sağ olsun. Her daim algını aldırma. Tenin sağ olsun. Onun başka tilegim yok. Yurt elim tinç olsun. Teni canların sağ olsun. Yenis meşu sayramda meşu üyde didarlaşını Allah'ım nasip roz eylesin. Nevarelerim var. Nevarelerime Huda kalasa kip devremizini toldursun. Rahmet hemenlerge. Sizlere hem rahmet. Size ümre hacılarına varıp geldiniz. Hacı ata varıp geldiniz. İlahim sağ olun. Allah razı olsun. Tanjoniy sağ olsun. Salomat bo'ling. O'z sizning niyatlaringizni daftarga yozib olish kerak ekanda zo'r-zo'r gaplar aytar ekansiz. Onam hurmatiga yana bir qarabda qarshi chorib qo'yinglar. Noyob-noyob gaplar, tesha tegmagan gaplar chiqar ekan. Sağ bo'ling. Ana endi uzoqda bo'lishlariga qaramasdan Ma'murjon akam chiroyli qilib bugun adajonisini tabriklayapti, oyijonisini xursand qilyapti. O'zlari guvohi bo'lib turibdi mana. Shuning uchun mana shu Ma'murjon akamga yuzlansak, bugun yaxshi niyatlarini adajonimizga, oyijonimizga va mehmonlarga izhor qilsa. Menga bering. Ma'murjon aka, yaxshi niyatlarni adamimizga izhor qilamiz, oyimizga izhor qilamiz. Marhamat. Menga yaxshi sağ olun. Bir de qarshi ish olib qo'yasizlar Ma'murjon aka hurmatlariga ham. Tanjonlar sağ bo'lsin ilohim. Oilaning farzandlari ham yaxshi niyatlarni izhor qilasizlarmi? Amma jonlar bu yerda amakilar, shu yerda qisqa-qisqa hamma mehmonlar nomidan bitta ammamiz niyat qilsa, onalarimiz ha. Tanjoningiz sağ bo'lsin. Dunyo turguncha turing. Marhamat, onajon so'z sizga. Zahmatni tug'ilgan kuni ekan. Yosh qo'shilsin. Tening sağ bo'lsin. Xatira bilan qo'sha qarig'in. Hamisha dasturxoning mashinaq to'kin bo'lsin. Uzoqdagi o'g'ling, nevarang, esalomon kelib, qatorimizga qo'shilib, yaxshi to'ylar qilib, yaxshi kelinlar rohatini ko'rgin. Yaşınga yaş qo'shilib, ömring uzoq bo'lsin. Topqalaringa baraka bersin. Tening sağ bo'lsin. Ana, qarsilar bilan qo'llab turamiz. Sağ bo'ling, sağ bo'ling, tanjoningiz sağ bo'lsin. Keling onam. Assalomu alaykum. Hammanglar xush kelibsizlar. Shu Qurbonboyevlar oilasiga. Ağacan, xatsapalingiz muborak bo'lsin. Katta hajlarga ham boringlar. Hamma ukalarim, akalarim, hammasiga katta rahmat. Hammamizni behurmat qo'ymaydi. Hurmat izzatimizni joyiga qo'yib, hammasi izzatimizni, obro'yimizni baland qilib yurishdi. Hamma aka-ukalarimga katta rahmatlar aytaman. Sog' omon bo'lsin. Hamma barmoqallarning hammasi xatsapallarga borsin. İkkalanglarni ham tug'ilgan kuninglar muborak bo'lsin. Har doim bizlarga bosh qash bo'lib yuraveringlar. Rahmat hammanglarga. Jamal akaga ham nasib qilsin Xudo xolosiga. Sog' bo'ling. Qarsilar bilan, qarsilar bilan qo'llab turasizlar. Ana. Qachon tug'ilgan kunlari? Mayli, shunda ham tabriklaymiz. Bola chaqa men eshityapti, chaqirsanglar borib chiroyli qilib tabriklab ketamiz onamni. Ha, boramiz, bo'ldi. Endi bugun xonadonning aziz mehmoni Jamol aka ham shu yerda, Omjon akalarimiz shu yerda. Bu insonlarga ham so'z bersak, bu chiroyli qilib og'amizni tabriklab qo'ysalar, ha? Jamol aka, diyorimizdagi eng oliy toifadagi shifokorlar. Bu insonni bansada ham topolmaymiz o'ziga oxida. Bugun xonadonning to'rida o'tiribdi, ko'rib quvonib turibmiz. Qo'llarini olib qo'ymasak bo'lmaydi. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli va qimmatli qarindosh, urug'lar, akalar, ukalar, opoylar, singillar, kelinlar. Mana bugun men uchun aziz insonlardan biri bo'lmuş Mirza Ahmad adamni tavallud ayyomi ko'pchilik ko'ngli yaqin insonlar yig'ilib o'tiribdi. Mana shu tug'ilgan kunni kutganlarimiz qancha bo'ldi. Ancha yillar oldin Mirza Ahmad adam bilan tanishganimdan mana o'zim
bunchalik bo'ladi deb o'ylamadim. Mana Mirzahmad adam bilan tanishganimizdan daj qudachilik ham bo'lib ketdik, o'zi chiqib aq deb turibdi mana shundoq. Mana qudamiz, xudo xolasa. Faqat aka-uka emasmiz. Mana Allohim o'zini Mirzahmad adamni o'zi jonini olib qolib mana ko'pchilik olim boylar bilan u harakat qilgan edi. Mana hozir piri badavlat mana xudo xolasa haj safarlarga atlanaydi o'tiribdi. Allohim niyatlarini qabul qilsin. Kenajoni bilan qo'sha qarissin. Farzandlarni, nevaralarni, yaxshiliklarni, to'ylarini ko'rsin, o'zlari bosh bo'lsin. Mana Qurbonboyevlar oilasini hozirgi boshqarib, o'zingiz bosh qosh bo'lib, kamlarini yetkizib, ko'pini o'zingiz tarqatib yurgan insonsiz. Hamisha baxtimizga omon bo'ling, sog' bo'ling. Oilangizda yaxshiliklar arimasin. Qani Olimjon aka? Qani? Salomat bo'ling. Jamol akamiz niyatlardan bahramand bo'ldik. Ana endi yana uzoq masofadan yaqin qilib tashrif buyurgan qo'shni Jumhuriyat Non shahri Imon shahri Toshkentda O'zbekistondan kelgan aziz mehmonimiz Saidulla og'amizga ham so'z bersak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi albatta. Keling. Mehmon otangday ulug' deydi. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana Mirzamat bilan yaqin qarindoshmiz. Tug'ilgan kuniga bugun nasib qilgan ekan. Mana shunchalik o'tiribmiz. Doimo mana umra safarlarga borar ekan, omad tilab, bolalarga ham rahmat deb yaxshi kunlar o'tsin. Salomat bo'ling. Rahmat, og'alarimiz. Endi siz avvara bo'lmaysizmi? Mikrofonni shu tomonga berib yubora qolaman. Undan keyin Olimjon aka sizning ikkovingiz niyat qilib yuborasiz. Marhamat og'a. Rahmat tug'ilgan kunlaringiz bilan. Yoshingizga yosh qo'shilsin. Mana shunaqa hammamiz mana nevaralarim to'yini ko'ring. İlahim, bayramımız dört gün güzel. Ben şu toylarını ötküzeydik. Benim iki anılar baktım onlar. Sağ ol onlar. Emelerin toyunu görünler. Sağ ol onlar. Rahmet. Atabek indi sen geyen bir gel. Hadi. Tolan gönlünüz ben. Yaşlı yaş koşasın. Nevelen rahatını görünler. Yaxşı nedir, hoşlanırız. Mana şu xonadonga yig'ilgan aziz mehmonlar, aka ukalar, opa singil, hamma qarindosh urug'lar. Bugun shunday bir ajoyib kunda yig'ildik Mirzamatda. Adam o'rnida adam. Amakimiz doim yoshingizga yaxshi qo'shilsin. Dunyo turguncha turing. Alloh ömür bersa shu umrni mana shu farzandlar, qarindosh urug'lar davrasida ko'ring. Uzoqda yurgan akalarimiz, ukalarimiz, bolalarimiz omon bo'lsin. Yaxshi joylarga, haj safarlarga otlanyapsiz. Iloyim, nima niyat qilsangiz, niyatga yeting. Mana shunday baxtli kunlar bizlarga ham nasib qilsin. Hammaga sog'lik. Salomat bo'ling. Olimjon akamiz ham yaxshi niyatlarni izhor qilsin. Butun mana shu Olimjon akamdan keyin Xobijon akamga so'z bersak, mana Xobijon akam ketdim. Ha, men Gavdaga qarab berib o'rayotgan ekanman unda. Xobijon akam yaxshi niyatlarni izhor qiladi. Marhamat. Murzatda yoshingizga yosh qo'shilsin, teningiz sog' bo'lsin. Navaralarning rohatini ko'ring, kennayim bilan birgalikda. Xudo xolasa xasta bir yosh bo'ldi. Sağ bo'ling. Ana endi Olimjon akam mana shu hamma yaqinlarini qolaversa mana shu Pushkin xalqini kezida ajoyib bir chiroyli hammasiga boshpana bo'lishiga sabab chiqib bo'lgan ko'pchilik yaxshilik
larni ayamagan, xalqqa xizmat qilgan insonlarning biri. Shuning uchun Olimjon aka bugun chiroyli qilib akajonsini tabriklab qo'yadi. Rahmat, sağ bo'linglar. Yaxshi etgan niyatda qilamiz. Hammaga shunaqa xos safarlarga borish nasib etsin. Bizda botib qolganingizga baraka bersin. Nevaralarni rahatini ko'ravering. Qolgan o'yinda endi. Albatta. Ana endi Otaxon akam kaz yaxshi niyatlaringiz qorib qo'yadi. Otaxon akam sayramda hamma taniydi. Mashinasidan taniydi, mashinasidan chiqib turgan qo'ldan taniydi. Sağ bo'ling. Aka, so'z sizga. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Nima deymiz, patsa? Opam bilan baxtli bo'ling. Qo'shqanimizga qo'shaqarim. Hamiza mash navralarning rohatini ko'rib, chevradan to'yni ko'rish nasib qilsin. Dasala bundan ham keng bo'lib, hamiza yaxshi uchrashaverak. Qazi sabrlar qabul bo'lsin. Bizlarga ham yuqsi bo'lsin. Sağ aman bo'linglar. İlohim aytganingiz kelsin aka. Ani endi ukalari Mirzahmad akam chiroyli qilib bag'ringlarga bosib tabriklab qo'yinglar. Shuncha ko'pchilik oldi videolarga olinyapti. Esdalik bo'lib qolsin. Qolganlar qarsaklar bilan qo'llab turasizlar. Chiroyli bir sadolar ostida men Jamol akam, Qabulxon akam, Olimjon akam, Otaxon akam, Zarif akam chiroyli qilib tabriklab qo'yasiz bag'ringlarga bosib. Akajon, keling sizam. Yaxshi yaqmadingiz siz. Başım koyay payın kızga, canım koşay canın kızga. Dua birim bolayın kızga, arzularım düşelgen kün. Başım koyay payın kızga, canım koşay canın kızga. Dua birim bolayın kızga, arzularım düşelgen kün. Savolimga topdim javob, borligimga sizsiz sabab. Kuy-kuyladim sizga atab, orzularim ushalgan kun. Savolimga topdim javob, borligimga sizsiz sabab. Kuy-kuyladim sizga atab, orzularim ushalgan kun. Onam, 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 poyingiz jannat onam. Otam, otam. Jiyanlari ham niyat qilsin deyapti. Shurdan akam, ikkoz niyat qo'yasiz, keyin bemalol. Ha. Pedikur qilamiz. Assalomu alaykum, Shurxon akam, aziz mehmonlar. Taqat qulgan kuningiz muborak bo'lsin, yoshingiz yosh qo'shilsin. Umr safarlaringiz muborak bo'lsin, bizlarga ham yuqish qilsin. Mekanet kılmasanız niyetiniz yetin. Sağ olun, aman olun. Sağ olun. Elanın farzandları, suyuklu kızları yem, yakışı niyetlerini sıkarık boysa bula da. Demir abamız başçılığı da, kızları var, kelleri var, niyetler boysa merhamet. Demir abam, niyet kılaslar mı? Buldu, bir de kızlarız niyet koyarsın, buldu kegin. Mirzahmet'ten az gene şaşmayı durasın şimdi. Merhamet. Assalomu alaykum. Hammanglar xush kelibsizlar. Adajonim, boshimdagi tojim, davlatim, suyangan tog'im, baxtimizga har doim sog' bo'ling, aman bo'ling. Hech qachon og'rimang. Ayim bilan qo'sha qarib, shu farzandlar, nevaralarning to'ylarida o'zingiz bosh qo'shib bo'lib yuring. Hajlarga borib, hajota bo'lib, bizlarga bosh bo'lib yuring. Tabriklayman. Salomon bo'ling. Yana qizlar qo'shilasizlarmi, qo'shilasizlarmi? Sağ bo'linglar. Bergan tarbiyanglarga rahmat. Bizlar mana shu boy onam aytdi, Xotira opam umraga safarga ketayotganda qizingiz eslab turib, Sardor, men sizga bitta kitob berib yuborsam, ana shu kitobni Makkaga borganda shu maxsus qo'yiladigan joylari bor, shu yerga qo'yib qo'ysangiz, inshaalloh o'qigan odam savoblari bizlarning yaqinlarimizga, olamdan bu foniy dunyoni tark etib boqiy dunyoga ravona bo'lgan o'g'limga, hamma yaqinlarimizga tegib tursa deb niyat qilib, esdan chiqarmasdan shu kitoblarni berib yubordi inshaalloh. Alloh nasib qildi, mana shu aytilgan joylarga qo'ydik. Savoblar hammalarga tegib tursin inshaalloh. Ana shu ukamizga tegib tursin, oramizda yo'q.
İlahim, bundan bir yoga ailede, avlatta her daim bana şunda yaxşı günler, xursandchilikler bo'lsin. Tolgan kuningiz yana bir kere muborak bo'lsin. Bugün sizlarga chin yurakdan xizmat qilgan birinchi galda otam davlatim, onam jannatim loyihasi bo'ldi. Bizlarni bugün chiroyli qilib videoga olayotgan Ahror Media video studiyasi Azim ukamiz bugün chiroyli qilib sizlarni videoga olyapti. Tovushlarimizni chiqarib berayotgan Arto Sayram YouTube kanalining direktori shaxsan o'zlari bugün sizning xonadoningizda. Sardorbek Hasanov ukamiz bugün tovushlarimizni chiroyli qilib chiqarib beryapti va albatta Kamina Sardarxon Akmalxon ve hizmetlerde bulduk. Köylülerin ağabeyi olsa gözümüzü bahtiyar deyip hesablayımız. Sağ olaylar, salamat olaylar. Hizmetlerine hürmet edeyim de karşı çoğul varsayla buladı. Sağ olaylar. Hani şimdi imkan kadar hem meylerin bir de davraya taklif kılalımız, bir de istahili bu kalsın, bir de eylem çıkarsalar ondan ki gün oldu. Hemen benim ona da sırayla cahilaştık, kursançılık devam etdi. Hem meylerine kattakar rahmet, bize ruhsat belirseler, yakışık günlerde Allah'ım yargız bilen cem kısın. Anacan, ömrünüz uzağa olsun. Allah xolası, rahmat. Davraga taklif qilamiz. Marhamat. Aylanib chiqinglar, essali bo'qsin, ha? Onam, jonim, onam. Gulurayhonim, onam. Siz yonimda yursangiz, yo'qdir armonim, onam. Onam, jonim, onam. Gulurayhonim, onam. Bu 5 kunlik hayotda siz yo'q borim onam. Bu 5 kunlik hayotda siz yo'q borim onam. Farzand uchun borini canım ona, ömrüm gül tacı ona, bizge birgen mihrini, yok sıra bacı ona. Onam, onam, hacı onam.